Davlat kadastrlari palatasi Sirdaryo viloyati boshqarmasi tomonidan viloyatimiz hududlarida mulkiy huquqlarni mustahkamlash maqsadida keng ko'lamli xatlov ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu jarayon doirasida obyektlar bosqichma-bosqich qonuniylashtirilib, fuqarolarga uzoq yillar davomida foydalanib kelayotgan uy-joylarini rasmiylashtirish imkoniyati yaratilmoqda. 2026 yilning bugungi kuniga qadar viloyatimiz bo'yicha jami 55.441 ta obyekt xatlovdan o'tkazildi. Shundan 12.716 tasi e'tirof axborot tizimiga kiritilib, huquqiy ko'rib chiqish jarayoniga yo'naltirilgan. Mazkur tizim orqali obyektlar bosqichma-bosqich baholanib, ularni qonuniylashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Mirzobod tumani Navro'z mahallasida ham aholi turar joylari xatlovdan o'tkazilib, ularni hisobga olish hamda fuqarolarning mulkiy huquqlarini e'tirof etish ishlari olib borilmoqda. Xususan Mirzobod tumani bo'yicha 6738 ta obyekt xatlovdan o'tkazilgan bo'lib, ularning 1472 tasi e'tirof platformasiga kiritilgan. Biz mahallamizda 5574 ta aholi, 20 ta ko'chamiz bor. Bunda 1385 ta oila, 1085 ta xonadon mavjud. Mahallalarda aholini, xonadonlarni kadastr hujjat qilish uchun aksiya o'tkazilmoqda. Bunda Mirzobod tuman kadastr agentligi tomonidan mahallamizda xonadonlari kadastr hujjat qilinmagan xonadonlarni mahalla yettiligimiz bilan birgalikda ish olib bormoqdamiz. Jarayon davomida mutaxassislar tomonidan joyga chiqib o'rganishlar o'tkazilmoqda. Shu bilan birga hujjatlar tahlil qilinib, fuqarolar bilan bevosita muloqotlar yo'lga qo'yilgan. Mirzobod tumanida ham 18 ta mahalla mavjud bo'lib, 2024-yil, 2025-yillar davomida 8 ta mahallani xatlov dasturidan o'tkazdik. Hamda bu yilgi reja grafikka asosan 2026-yilda 6 ta mahallamiz rejaga tushgan bo'lib, hozirgi kunda 3 ta mahallani to'liq xatlov jarayonlaridan o'tkazib bo'ldik. Bugungi kunda xatlov natijasiga asosan 6,5 mingga yaqin xonadon xatlov tizimidan o'tkazilib, 5 mingga yaqin xonadonimiz migratsiya dasturidan o'tib, USCAT dasturida yakunlanib, e'tirof dasturiga chiqib bormoqda. Bugungi kunda e'tirof dasturiga asosan 500 ga yaqin xonadonga qonunlar chiqib, 100 ga yaqin xonadonimiz davlat ro'yxatidan 100% o'tgan. Mazkur xatlov ishlari fuqarolarning mulkiy huquqlarini mustahkamlash, mavjud obyektlarni tartibga solish hamda mulklarni qonuniy asosda rasmiylashtirishga xizmat qilmoqda. Davlat kadastrlari palatasi markaziy apparati binosida kadastr agentligi tomonidan ko'p kvartirali uylar reyestri axborot tizimining taqdimotiga bag'ishlangan matbuot anjumani o'tkazildi. Dastlab shu haqda. Qurilish sohasi iqtisodiyotning driveri, biroq tizimda raqamli nazoratning yetishmasligi shu paytgacha turli noqonuniy qurilishlarga, loyihadan chetga chiqish holatlariga va eng achinarlisi uy-joy sotib olgan fuqarolarning yillab sarson bo'lishiga olib kelayotgan edi. Inson omili mavjud bo'lgan muhitda esa korrupsiya xavfini ortishi siri emas. Anjumanda mana shu tizimli muammolarga davlat darajasida berilgan chek, yangi raqamli tizim taqdimot qilindi. Unga ko'ra qurilish ishlari yakunlanishi bilan arizalar my.gov.uz portali yoki davlat xizmatlari markazlari orqali qabul qilinadi va inson omilisiz avtomatik ravishda USCAT tizimiga yuboriladi. Eng qat'iy talab esa ko'p kvartirali uy joylashgan yer uchastkasi avval davlat ro'yxatidan o'tkazilgan bo'lishi shart. MyGov tizimi orqali ariza berishadi. Biz ariza kelib tushgandan keyin bu jarayonni unga ilova qilingan hujjatlarni dastlab ko'rib chiqamiz. Kamchiligi bo'ladigan bo'lsa, shu zahoti ariza rad beriladi. Bundan keyin agarda huquqiy hujjatlarda kamchiligi bo'lmasa, biz inventarizatsiya jarayoniga yo'naltiramiz, arizani mutaxassislarga yo'naltiramiz. Mutaxassislar joyiga chiqqan holda shu loyiha hujjatlari, yer ajratish hujjatlariga asoslangan holda joyda inventarizatsiya ishlarini, o'lchov ishlarini o'tkazishadi va shu asosida kadastr pasporti shakllantiriladi. 1-iyundan ko'p qavatli, ko'p kvartirali uylarni foydalanishga qabul qilishda dastlab ushbu tizim orqali boshlanadi. Anjumanda ommaviy axborot vositalari vakillarini qiziqtirgan asosiy masala tizimning nazorat kuchi va noqonuniy qurilish qiluvchilarga qarshi qanday to'siq bo'la olishi haqida bo'ldi. Hozirgi kungacha bo'lib kelgan alohida kadastr pasporti, alohida foydalanishga qabul qilish qismlarimiz yagona tizimda yuritilib, bir yagona kadastr pasporti rasmiylashtiriladi va
bloklarning deylik noturar qism, turar qismidan qat'iy nazar birgina hujjat bilan rasmiylashtirishga imkoniyat yaratadi. Muloqotda taqdim etilgan ma'lumotlar mamlakatimizda olib borilayotgan ma'muriy islohotlarning amaliy ifodasidir. Raqamlashtirish orqali yashirin iqtisodiyotga barham berish va shaffoflikni ta'minlash davlat rahbari tomonidan belgilangan strategik yo'nalishdir. Bu tizim pirovardida yangi uy olayotgan yurtdoshlarimizning huquqlarini himoya qiladi. E'tirof avtomatlashtirilgan axborot tizimi barcha uchun ochiq platforma bo'lib, dasturdagi barcha jarayonlarni siz ko'rib, kuzatib borishingiz mumkin. Ushbu dastur orqali tasdiqlangan reja jadval, xatlov natijasi hamda har bir obyekt bo'yicha ma'lumotlar bilan onlayn tanishish mumkin. Buning uchun e'tirof.kadastr.uz saytiga kiriladi. Pastki qismda obyektni kadastr raqami orqali yoki hududni tanlash orqali topish mumkin. Shuningdek, holatni ham tanlab olish kerak. Misol uchun, e'londa tanlansa, e'londa turgan obyektlar kelib chiqadi. Tegishli ko'chmas mulkni tanlab, batafsil tugmasini bosish orqali ushbu obyektning yer ma'lumotlari, xaritasi hamda xulosalar bilan tanishish mumkin. Agar obyektga biror bir salbiy xulosa berilgan bo'lsa, dastur orqali salbiy xulosa bergan tashkilot va u tomonidan berilgan hujjat bilan to'liq tanishish mumkin. Shuningdek, OneID orqali ro'yxatdan o'tib, salbiy xulosa bergan tashkilotlarga ariza qoldirish imkoniyati ham yaratilgan. Arizalar qonunchilikka asosan ko'rib chiqiladi.